Assalomu alaykum, meni kitobsevar aziz do'stlarim. Bu yil biz o'zbek adabiyotining yirik namoyandalaridan biri, O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripov tavalludining 85 yillik sanasini keng nishonlamoqdamiz. Abdulla Oripov 1941-yil 21-mart sanasida Qashqadaryo viloyatiga qarashli Koson tumanidagi Nikuza qishlog'ida oddiy dehqon oilasida tavallud topadi. Uning bolaligi qishloq hayoti bilan chambarchas bog'liq bo'lganligi sababli maktab davridanoq qishloqning ajoyib muhitini, tabiat manzaralarini-yu oddiy qishloq hayotini, o'z she'rlarida vatanga bo'lgan muhabbatini, inson qadrini ulug'lashni milliy g'urur bilan go'zal satrlar orqali tasvirlay boshlaydi. Uning mashhur asarlari qatoriga Men nechun sevaman O'zbekistonni, Ona yurt, Yoshlik, Xotirot kabi ko'plab she'r va to'plamlari kiradi. U O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi matni muallifi hamdir. U xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni unvonlariga sazovor bo'lgan. Uni mening qalbimdan chuqur iz qoldirgan she'rlaridan biri Xotirot she'ridir. Shoir bu she'rida yurtdan yiroq insonni yurtga bo'lgan sog'inchini, o'tmish xotiralarini go'zal misralar orqali ifodalagan. Xotirot. Uydan ketganimga 10 yil bo'libdi. 10 yil qishlog'imdan yuribman yiroq. Men yurgan yo'llarida o'tlar o'nibdi. Ko'milib bo'libdi men kezgan so'qmoq. Yoshlik chog'im edi sho'xligim tutib, ismim urgan edim bitta terakka. U ham jarohatday ketibdi bitib, u ham yuksalibdi mensiz yuksakka. Buzilib bo'libdi allaqaysi dam hovli ortidagi omonat ko'prik ham. U yerda men bilgan insonlarning ham ba'zisi hayotu, ba'zisi o'tgan. Hayratga tushmasman bu holdan sira, dunyo bu quvg'indan ohuda yelar, dunyo bu eng oddiy hukmga ko'ra, kimlar tug'ilar va kimlardir o'lar. Lekin qalbni bosdi nogoh bir sukut, nogoh bir hayajon ezdi dilimni, umrim yo'llarini bosmadimi o't, xazon ko'mmadimi hayot yo'limni. Ko'ksidan ismimni beshafqat battar o'chirgan misoli oqbadan terak, bag'riga ismimni yozgan bo'lsa gar, o'chirmadimikin bironta yurak. Yoshligim behuda o'tmadimikin, go'zal tuyg'ularim bormikin tirik, nogahon buzilib ketmadimikin bironta yurakka men solgan ko'prik. Yillar umrimizga qilarmi shafqat, biror ish bormikin aylagali yod, qayta tiklash mumkin barchasin faqat, qayta tiklanmagay o'chgan xotirot.